Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabini mana 9-sinf o'quvchilari bilan birganmiz. Boshlovchilik degan tushuncha bor. Siz tadbirda boshlovchilik qilishingiz mumkin. U ilmiy anjuman bo'lishi mumkin. U yoki biron bir bayram yoki biron bir davlatning ijtimoiy mohiyatga ega bo'lgan sanalar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Boshlovchilik qilmoqchimiz. Boshlovchilik mahorati qanday bo'ladi? Boshlovchilikdan nima talab etiladi degan savol turishi tayin. Demak, biz deylik mana informatika asri hozirgi davr. Demak, informatikasiz hayotni tasavvur qilib bo'lmaydi. Informatsiya kecha, bugun va erta shu. Va bu yerda mana guruhlar o'tiribdi. Biz bilimlarni sinamoqchimiz. Ana shuni chiroyli qilib boshlovchilik mahorati qanday bo'lishini siz tasavvuringizda uyg'onishi uchun biz davraga taklif etdik. Ular o'zlarini tanishtiradilar va mana shu tadbirga ko'rik tanlovga boshlovchilik qilishini qanday eplarkanlar. Biz shuni ko'ramiz. Yutuq va nuqsonlarni albatta aytamiz. Nutqiy nuqson va nutqdagi yutuqlar nimadan iborat bo'lganini har biringiz aytasiz. Tushunarlimi? Marhamat. Boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli va aziz mehmonlar. Demak, bugungi tadbirimiz informatika kecha, bugun va erta mavzusida. Informatika hozirgi kunda ijtimoiy hayotimizda juda ham zarur bo'lgan ijtimoiy fandir. Demak, bugungi mavzuimizni vatanparvarlik ruhidagi bir she'r bilan boshlamoqchiman. Muhammad Yusuf. Kimga dasht boshpana, kimgadir gulzor. Har kimning sig'ingan sajdagohi bor. Har hovuch tuprog'i ko'zga to't yo. Biz uchun qadirdon shu aziz diyor. O'ping ko'zingizga suring tuprog'in, har so'zin muqaddas duodek seving. Qadang yuraklarga millat bayrog'in, vatanni Najmiddin kubrodek seving. Ko'nglimning gavhari shu aziz maskan, fidodir doimo unga jon utan. Otalar himmatin yodi mash'ali, onalar oq suti hurmati vatan. O'ping ko'zingizga suring tuprog'in, har so'zin muqaddas duodek seving. Qadang yuraklarga millat bayrog'in, vatanni Najmiddin kubrodek seving. Demak, bugungi tadbirimiz ishtirokchilaridan informatika to'g'risidagi tushunchalarni ham birma-bir olib olamiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring va informatika to'g'risidagi tushunchalaringizni bugungi tadbirimiz ishtirokchilari bilan bo'lishing. Assalomu alaykum. Men 9-B sinf o'quvchisi Umar Aliyev Abdulboriy. Informatika bu zamonamizning eng rivojlanib borayotgan fanlardan biri. Bu hozirgina yoki yaqin atrofda yaralib qolgan fan emas. Bu oldindan shu jumladan o'z bobomiz, o'z ota bobolarimizdan biri, eng buyuk allomalarimizdan biri Al-Xorazmiy o'zining Al-Jabr va Al-Muqobala asari orqali algoritmlar va shunga o'xshash hozirda kompyuterning ishlashi uchun kerak bo'layotgan dasturlarni tuzishda kerak bo'luvchi qo'l yozmalari bilan bu fanni yaratib ketgan desak xato bo'lmaydi. Informatika bu hozirda hozirdagi eng muhim fanlardan biri deb hisoblayman. Hozirgi ko'chadagi yurishimizdan, turishimizdan toki o'qishimizgacha bu informatikaga bog'liqdir. Marhamat, bu haqida yana kimda qanday fikrlar bor? Fikrlarimizni tugallash uchun va asosiy fikrlarni bildirish uchun ustozimizga so'z navbatini beramiz. Qochib qutuldi qo'ydi. Birdaniga menga o'tib qoldi-da. Mana qaranglar. Men hozir tushundirdim. Biron tadbir bo'lishidan oldin o'zini tanishtiradi shu. Keyin bugungi tadbirning mohiyati haqida yoki nomi sarlavha aytiladi. Undan keyin hakamlar hay'ati turibdi dedi. Tanishtiriladi. Va har bitta guruh, demak, muayyan nom bilan turibdi. 4 guruh. Informatikani u qay darajada biladi? Biz savolni biz beramiz. Va bu yo'l mana fikrini aytdi. Xo'p, kim qanday tushunadi? Informatika degani nima degani degan savolni mana navbatdagi o'qituvchiga beramiz. Ya'ni tajriba almashish uchun kelganlar. Marhamat. O'zingizni tanishtiring. O'zingizni ayting.
Avvalambor assalomu alaykum. Mening ismim Madina, Turg'unova Madina. Men Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetining 2-kurs talabasiman. Bugungi tadbirimiz informatika kecha, bugun va ertaga mavzusida ekan. Hozirgi zamonaviy hayotimizni informatikasiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Har qanday sohani oladigan bo'lsak, har bir sohada informatika sohasining jadal rivojlanayotganini payqamaslik mumkin emas. Shunday ekan, hozirgi globallashgan zamonda yoshlarimizning informatikani chuqur o'rganishlari va bu fanga o'z hissalarini qo'shishlarini ta'minlash biz uchun ham vazifa, ham sharafdir. Demak, informatika demak bu xabarlarni tez yetkazish. Message deysizlarmi? Ha. Demak, mana shu xabarni tez yetkazish bilan bog'liq. Hozirgi paytda bir zoomda yetkaziladi. SMS xabari bo'ladigan bo'lsa ham darib birish mumkin. Bir qiziq holatda bir paytlari armiya, harbiy xizmat 3 yil, 4 yil bo'lgan. Hozir 1 oy. Harbiy yoki uzoq borsa 1 yil. Tasavvur qiling, bir-biriga xat yozadigan bo'lsa, u xat agar Yakutiyada, Irkutskida agar xizmat qiladigan bo'lsa, 1 oyda xat yetib boradi, 1 oydan keyin javobi keladi. Bir yigit bor ekan, yaxshi ko'rar ekan bir, doim she'r yozishni yaxshi ko'rar ekan va she'rni yaxshi ko'rgan qiziga yuborar ekan. Doim yuborar ekan. Asalim, shakarim bisotida bor bo'lgan chiroyli so'zlarni yozar ekan. Keyin nima bo'pti? Oradan keyin bittasi kelibdi, og'ayni, bizni ham yaxshi ko'rgan qizimiz bor. Seni yozishingga qaraganda men hayron bo'laman. Mana 3 yil agar harbiy xizmat bo'ladigan bo'lsa, bu qanaqa? Haftada bir kun dam olasan. Bir kun ota-onangga yozasan, 5 kun yaxshi ko'rgan qizingga yozyapsan. Bu qanaqa? Bizni ham yaxshi ko'rgan qizimiz bor. Buncha yozavermagin desa, yaxshi ko'raman deb she'rlar to'qib yozar ekan-da. Keyin bu harbiy xizmat tugaydi, 3 yilda nechta konvert xat jildi borib kelishini tasavvur qilasizmi? Nechtasi borib keladi? Shundan keyin bir 10 yillardan keyin uchrashib qoladi bular. Ey do'stim, safdoshim, frontovik, ну как дела debdi-da o'rischa yarimcha o'zbekchalab ko'rishib, zo'r bo'luvdan bizni xizmatimiz juda uzoqda bo'lgan edi, lekin baribir zo'r bo'luvdi, esimda qoladi, doim eslab turaman shu harbiy xizmatni. Ana u qizga uylandingmi desa, yo'q, unga uylanmadim. Ha, kim uylandi desa, unga pochtalyon uylanib ketdi debdi. Tushundingizmi? Chunki xatni doim o'g'ib olib berib turibdi-da. Chunki qo'liga qaraydi, ko'ziga qaraydi, mehr iyadi. Xuddi shunga o'xshagan. Informatika bu xabarni, demak, yetkazish, bu elektron hukumat. Bugungi kunda uyga borib turib, nimaga navbat turib, hali kommunalniy uslubi deydik endi. Shularni turib turadigan payt emas. Siz o'tirib turib, yuzasi o'tirgan joyingizda mana bemalol pulni jo'natish mumkin, xabarlarni yetkazish mumkin. Informatika bu zamonaviy. Informatikasiz hayotni tasavvur qilib bo'lmaydi. Masalan, suv va havo dek. Mana shu jarayonda mana informatika ishlayapti. Mushtariy tasvirga olyapti. Xato bo'lsa kamchiliklarni ulardan so'raysiz albatta. Xo'p, mana shu jarayonni aytish kerak. Demak, tushunarli. Boshlovchilik mahoratda qanday usullar, yutuqlari va kamchiliklari nimadan iborat bo'ldi bularni? Qani, kim aytadi? Marhamat. Hozirda ularning kamchiliklarini aytmoqchiman, ya'ni o'zlarini tanishtirishni unutib qo'ydilar. Demak, tadbirda o'zini tanishtirish kerak. Xo'p, yana qanday yutuq va nuqsonlar? Keyin o'yin shartlarini aytish ham unutdingiz. Masalan, 4 ta o'yin sharti bo'lsa, o'sha shartlarni aytishingiz ham joiz bo'lardi. Juda to'g'ri. Yana qanday kamchilik bo'ldi? Marhamat. Jurilar hay'atini aytib o'tmadi. Jurini o'zbekchasini? Hakamlar hay'ati. Hay'ati. Shunaqa. Yaxshi, yana. Keyin gapirgan paytda yutug'i nimadan iborat bo'ldi? Vatan bilan bog'lab ketdi-da, qanima. Minus taraflari, ya'ni salbiy taraflari bu tadbirga emas, ana ko'rsatuvga o'xshab qoldi. Televizion ko'rsatuvga. To'g'rimi? Ijobiy taraflari, menimcha, so'zlarida kamchiliklari, o'sha to'xtalishlar bo'lmadi, kamroq kuzatildi. Keyin o'sha vatan bilan bog'ladilar, keyin o'quvchilar bilan integratsiya qildilar, auditoriya bilan ishlash bo'ldi. Keyin shunga o'tadi. Mana televizion ko'rsatuv degandan keyin mana kamera bilan birga ishlaydi-da.
Şunday bo'ladi. Men mana qarab turibman shunga. Shuning uchun tadbir bo'lgandan keyin biz kamera olsa olaversin o'zini. Biz tadbir o'tkazyapmiz. Juda to'g'ri. Demak, o'sha 4 ta guruhning nomi bilan tanishtirish, agar bilmasa, kechirasiz, albatta men hozir sizlar bilan tanishmadim-da. Guruh nomi nima edi? Guruh sardori kim edi deb aytib turib, informatsiyaga daxldor savol tashaldi. Mana bu yer umumiy aytdi bitta guruhni. Boshqa guruhchi, ularga ham qandaydir savollarga javob berish kerak. Xo'p, yana kimda qanday savol bor? Aniqrog'i baho bor. Tugadimi? Demak, boshlovchilik bu juda katta mahorat. Boshlovchilikda biz vaziyatni bilish, muayyan fikrni yetkazish va jamoa bilan ishlash bor. Chunki guruhlarni bilimini aniqlash bor. Hakamlar hayoti shuning uchun turibdi. Ana shu tomonlarga e'tibor qilish kerak. Endi demak, boshlovchilik mahoratini ko'rsata olishga harakat qilgan uchun ularning ismlari nima edi? Gulsanamga va ustozimiz Mavludaxonga bitta qarshi chalib qo'yadi. Sağ bo'linglar, omon bo'linglar. Tadbirni qanday o'tishi bugun soat 2:30 da bo'ladi, ma'lum bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Rahmat.